Barchangizga assalomu alaykum, qadrli React dasturchilari. Bugungi darsimizda Foods appning ikkinchi qismi, ya'ni fake servisdan qanaqa foydalanish kerakligini o'rganamiz, ya'ni soxta servislardan. Bunda o'zim yaratgan bitta fake servis bor. O'shalarni olamiz GitHub URLdan va o'shani dasturimizga qo'shib qanday foydalanish kerakligini o'rganamiz. Darsga tayyormisiz? Qani unda boshladik. Dasturimiz to'liq yuklab oldik. Clear yana bir marta va kod qilib VS Code'da ochib olamiz dasturimizni. VS Code'da ochib oldik. Source file, public va node modules bor. Bundan keyin yana terminalga o'tgan holatda dasturimizni run beramiz. Yarin start. Agar siz npmdan foydalansangiz, to'g'ridan-to'g'ri npm start deyishingiz mumkin. Paket menejeri haqida to'liqroq ma'lumot berib o'taman, xudo xohlasa. Yarin start, mana dasturimiz run bo'lyapti. Endi quyidagi bo'limga kirib, abjectga o'tamiz. Abjectga o'tib, abjectda quyidagi, ya'ni default holatda kiritiladigan kodlar turibdi. Buni o'zgartiraman. O'zgartirib, shunchaki hello, hello foods app deymiz. Mana dasturimizni ishlatib oldik, hello foods app. Buning o'rtada chiqishining sababi default holatda CSS-larimiz bor edi bizani. Mana bu joyda app CSS-ni o'chirib qo'yaman va log SVG ham kerak emas. Esteringizda bo'lsa, bu joyda oldin import react degan turardi. Reactning oldingi versiyalarida react from react deb. Endi reactning 17-chi versiyasida buni import qilish shart emas. Import qilmasangiz ham ishlayveradi bemalol. Functional component bu hozir. Index.js ga o'tamizdi. Bu joyda index CSS ga yuklangan, to'g'rimi? Endi index CSS ga kirib, hamma yozilgan default holatdagilarni o'chiramiz. Faqat mana bu qolsin. Buni padding qilib qo'yamiz. Padding 0 ga 0 yoki 0 desak ham bo'ladi. Endi o'tadigan bo'lsak, mana hello foods appimiz shu joyda turibdi. Endi nimadan qo'shishni ko'rsataman. Bootstrapni. Buning uchun bootstrap saytiga kiramiz. Bootstrap.tor. Mana bootstrap saytiga kiradigan bo'lsak, introduction ga o'tib, examples degan bo'limga o'tamiz bu joydan. Mana examples degan bo'limga o'tamiz. Va bu joyda qaysini olamiz? Ixtiyoriy bittasini olsak, containerdan foydalanilgan bo'lishi kerak. Keling, birinchisiga kira qolaylik. Mana shunga kiramiz. Va buni nimaga bosib, view page source shunga o'tamiz. Va bu joyda mana div collapse'dan foydalanilgan ekan, mana containerdan foydalanilgan ekan. Yaqinlashtirib ko'rsatdik. Container o'shani olamiz biz ham. Va app.js'imizga o'tgan holatda go to file'ni ishlatyapman qisqa klavish orqali. Bu joyda ko'rsatayotgan mumkin go ga bosib go to file. O'shanga o'tib, mana nomini yozishingiz mumkin. App.js. App.js filega o'tdik va buni main degan attributga o'zgartamiz. Main va nomini container. Mana kopiya qildim container. Endi kodimizga o'tadigan bo'lsak, va React app ga o'tadigan bo'lsak, bitta refresh berib yuboramiz. Saqlan bo'lmadi shekilli. Sababi nimaga ishlamadi? Chunki index.js fileiga bootstrapni hali import qilmagan ekanmiz. Bootstrap CSS fayllarini bootstrap dist/css/bootstrap css. Mana bootstrap css'ni endi ishlatib yuboramiz. Refresh beradigan bo'lsak, hello world. React app dasturimiz bulardan chiqib ketishi mumkin. Ozgina vaqt olyapti, mana bo'pti. O'tadigan bo'lsak, mana hello foods. Ya'ni bu o'rtada chiqdi. Nimaga bunday bo'lgan? Coding go. Oxirgi videoni topib olamiz. Mana oxirgi video React UZB 2021 update the state. O'shanga kiramiz va bu joydagi videoni kichratilgan holatda bu yerga o'tib, mana fake services degan GitHub URL'ni ostiga bosamiz. Bu joyda branch haqida yozib o'tganman. Fake service degan branchga qo'yib olishimiz kerak. GitHub ko'tgandan keyin mana bu joyda fake service hozir bitta branch bor faqat. Fake service ga o'tib, shu joyda mana file kodini yuklab olasizlar. Bu bizada fake servislarni beradi. Mana fake download zip qilib, zip faylni yuklab olasizlar. Undan keyin VS Code ga o'tib, bu joyga mana source papkaning ichiga services degan bitta folder ochasizlar va o'shaning ichida fake foods, ya'ni fake foods, mana foodslar haqida mana konstanta ko'rinishda, ya'ni hard code foodsimiz bor. Va bu joyda mana get foods, ya'ni umumiy foodslarni beradigan funksiya va get food, ya'ni bitta foodni beradigan funksiya va save food bu foodni saqlaydigan funksiya. Delete food esa foodni o'chiradigan funksiya. Va bizada yana bitta fake categories degan bor. Bu yerda kategoriyalarni nimasi bor? Hard kodi. Bu yerda ID bor. Tag chiziqli ID, taom, shirinlik va ichimlik. Dasturimiz quyidagicha bajarilib boshlayveradi.
servislardan yapamiz va app.js'ga o'tib, mana container oldingi kodimiz turibdi. Bu joyda endi yana bitta folder yaratamiz yoki folder yaratishni boshqa yo'lni ko'rsataman hozir. Components qilib ichida endi fayl yaratamiz. Fayl yaratish uchun bosib, foods degan yaratamiz, JSX. JSX va JS fayl haqida aytib o'tganman, bilasizlar. Endi buni yaratishni yana oddiyroq yo'li bor. Buni o'chirib tashlayman mana. Delete o'chirib tashladim va bu joyga mana new file deb components deyman. Components slash qo'ygan holatda endi slashning narigi tomoni bu, ya'ni folder bo'ladi. Endi ichiga yozadiganimiz esa faylimiz o'zi bo'ladi. foods.jsx. Mana qo'yagidek yaratildi. Endi bu joyda immersive qilib ketamiz. Bu yerda React'ni o'chirib tashlasak ham bo'ladi, turursan bo'ladi, farqi yo'q. Va bu joyga CC qilib nimamizni yaratamiz. Class komponentimizni. Bu joyga nima deyman endi? Foods. Tushunali? Va bu joyda H1 ko'rinishda app. Foods app. Va biz app.js'ga o'tib, app.js'dan endi foods app'ni chaqiramiz bu joyga. Foods. Mana yop ikkita nima qilsak ham bo'ladi. Buni oldingi darslarimizda tushuntirib o'tgandim. Bitta qilsak ham bo'ladi mana foods qilib, foods'ni import qilib qo'yamiz. Foods. Tepada import qilinishi kerak edi. Mana import foods. Endi dasturimizni ko'radigan bo'lsak, browserga o'tib. Localhost 3000 port. Mana foods app. Demak, dasturimiz ishlayapti. Endi foods komponentimiz asosan tabledan tashkil topgan, o'shaning uchun bu yerda table qaytarishimiz kerak. Buning uchun bootstrapdan tabledan qanaqa foydalanish kerakligini ko'rishimiz kerak. Buning uchun browserga o'taman va bu joyga bootstrap tor table deb yozaman. Va table bo'limga o'tadigan bo'lsam, mana bu joyda kodlar bor. Ya'ni table degan tagning ichida table degan klassimiz bor ekan. Uning ichida height, uning ichida tear, uning ichida to'rtta th. Bizda th boshqacha bo'ladi, hozir ko'rasizlar. Bu joyda mana yaratishimiz uchun buni ochib turaman. To'liq table, bu bizaga table atributini beradi. Uni unga toshga qo'yib yozganimiz table klassini yozamiz va uning ichida demoqchi bo'lsak, uning ichida, ya'ni string'ga qo'yib t hit bo'ladi. Endi uning ichida tr bo'ladi. Ya'ni bu bitta row. Uning ichida th'dan nechta bo'lishi kerak bizada? Filtrlarni sanashimiz kerak. Uning uchun go'ga o'tib, go to file, ya'ni go to file'ga o'tamiz. Bu joyda nimaga? Fake foods ga o'tamiz. Bu joyda fitlarimiz ko'rish uchun mana ko'rsak bo'ladi shu joyda. Title, price, bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta. Beshta field va oxirgisi amallar, ya'ni actions. Rasmda ko'rsatganimdek actions bo'ladi. Bu joyda o'shaning uchun beshta qilishimiz kerak. To'g'rimi? Yo'q, oltitamidi. Oltitaydi, adashmasam. Fake foods da bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, ya'ni oltita bo'ladi actionslar bilan. Bu joyga yozaman endi. Title, title, category. Category, gori, price, ingliz tilida yozaverlik, price, amount, miqdori, amount type deymizmi yoki type deb qo'yaverlik, bu o'lcham miqdori bo'ladi, type, keyin actions, ya'ni amallar, tushunarli, bu joyda bor endi. Endi thread'da ko'radigan bo'lsak, ya'ni dasturimizni ko'radigan bo'lsak, mana bu joyda mana ko'rindi. Bularni endi console yopib qo'yish mumkin. Title, category, price, amount and type va actions da ko'rindi. Xo'p, bu joyda table'ga, ya'ni border qo'ymoqchi bo'lsak, table border deymiz. Mana border bo'ladigan bo'lsa, table'imizda border paydo bo'ladi. Hozir refresh beramiz. Bitta mana table'imizda border paydo bo'ldi. Va tekstdan o'rtaga turish uchun text, kechirasiz, text center deymiz, text center. Bunga o'tadigan bo'lsak, endi textlarimiz ham centerga turishi kerak. Mana centerda turdi. Xo'p, endi biz buni table'ning body'sini yozishimiz kerak. Buning uchun biz mana boshda yozamiz tbody. Tbody kechirasizlar, tbody uning ichida nima bo'ladi? True bo'ladi. Uning ichida td bo'ladi endi. Va th bilsanglar sal yirikroq yozuv, td esa oddiyroq yozuv table'da. Bundan nechta bo'lish kerak? Bundan ham 6 ta bo'lish kerak. Mana 6 ta yozdik, to'g'rimi? Xo'p, endi tbody'imizning har bir tbody'ning ichidagi har bir tr bizada nima bo'lishi kerak? Alohida bo'ladi, ya'ni bitta quyidagi bitta obyekt uchun alohida yaratilishi kerak, to'g'rimi? O'shaning uchun bu joyda biz listdan foydalanamiz. This state.foods.map
va bu joyda bittasi bitta foodni oladi, to'g'rimi? Va buning o'zi bizda qaytarish kerak bitta terni, ya'ni umumiy terni qaytarish kerak bu joyga. Doim aytib o'tganimdek, k'dan foydalanish esdan chiqmasin. Food, ya'ni food Toçka, nima bo'ldi? Taktizikli ID'si mana taktizikli ID sezgan bo'lsanglar hammasida unik. Mana fake modga kiraman. Bu hammasida unik. O'shaning uchun buni K'dan foydalansak bo'ladi. K'ni darsimda ham aytib o'tgandim, ko'pincha ID'dan foydalanamiz deb. Mana ID'ni qo'yib ketdim. Endi bu joyda foodsni title ni chiqazamiz. Title'ini title. Keyingisida foodni nimasini chiqazamiz? Kategoriyasini chiqaramiz. Kategori nima edi bizda? Kategori o'zi ham obyekt edi mana. Kategori, kategoriyaning ichida obyekt bor mana name. O'shani chiqarishimiz kerak bizga. O'sha uchun kategori.name deyman. Bu joyga esa food.price keyingisi food.amount keyingisi type adashmasam type mida unit mida food.unit. Mana unit type. Mana bu joyga type ni unit qilib qo'yaylik. Bu ham bir xil bo'lib turadi shunda unit. Endi oxirgisi bizda button yaratamiz. Button yaratishimiz kerak. Buning uchun btn deb yozsak ham bo'ladi yoki button deb yozsak ham bo'ladi. Mana button button.classimiz btn. Undan keyin btn danger. Danger. Undan keyin btn cm. Ya'ni kichkinaroq button bo'lsin. Cm. Hozircha shu turib tursin. Uning ichiga tekst yozamiz. Uning ichidagi tekst delete bo'lsin. Mana ketdi. Btn klassdan btn btn danger btn cm uning ichidagi delete degan teksti bor. Endi o'tadigan bo'lsak, mana bizda umumiy hamma ma'lumotlar chiqib turibdi. Mana shu bilan videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi, React dasturchilari. Sizni keyingi darsda albatta kutib qolaman.